بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hurmatli ingliz tili va arab tili oddiyjon murakkabgacha kanalining a'zolari, bugungi darsimiz arab tilidan bo'lib o'tadi va nihoyat arab alifbosini yaxshilab o'rganib ham oldik. Endi darsimizni grammatika qismidan boshlaymiz. Bugungi darsimiz hada ko'rsatish olmoshi to'g'risida bo'lib o'tadi. Hada ko'rsatish olmoshi haqida o'rganishdan oldin bugungi darsimizni yangi so'zlarini yodlab olamiz. Demak, boshladik. Arab tilida agar haligacha harflarni o'qishga va yozishga qiynalsangiz, maslahatim o'rganayotgan har bir so'zingizni daftarga yozgan holatda talaffuz qilib tarjimasini o'rganish orqali yodlab olish mumkin. Bu ancha foyda beradi. Negaki, hech bir tilni yozmasdan talaffuz qilib ko'rmasdan o'rganib bo'lmaydi. Ayniqsa arab tiliga kelganda. Negaki, arab alifbosi lotin alifbosidan tubdan farq qiladi. Maslahatim shu. Bugungi o'rganadigan yangi so'zlarimiz quyidagilardan iborat. Birgalikda o'qiymiz. Men o'qib tarjimasini aytaman. Buni keyinchalik lug'at daftariga yozib olishingiz kerak. Baytun. Baytun o'zbek tiliga uy deb tarjima qilinadi. Masjidun. Masjid. Babun. Eshik. Kitabun. Kitob. Qalamun. O'zbek tiliga qalam deb tarjima qilinadi. Buni qalam deb aytish xato, boisi qof harfidan keyin kelgan fatha o tarzida o'qiladi. Maktabun. Maktabun yozuv stoli. Miftahun. Miftahun kalit degani. Sarirun kravat. Kursiyun kursi. Qamisun ko'ylak. Tabibun tabib shifokor. Najmun yulduz. Valadun bola. Tajirun savdogar. Rojulun kishi inson. Tolibun talaba. Kalbun it. Qittun mushuk. Himarun eshak. Hisonun od. Jamalun tuya. Mindilun dastro'molcha. Mudarrisun o'qituvchi. Dikun xo'roz. Shunday qilib bugungi yangi so'zlarimiz o'z nihoyasiga yetdi. Biz o'rganmoqchi bo'lgan olmosh bu haza olmoshi bo'lib, bu ko'rsatish olmoshi vazifasini bajaradi. O'zbek tiliga bu deb tarjima qilinadi. Ya'ni haza bu. Bundan keyin yuqorida o'rgangan so'zlarimizni keltirish orqali bitta gap hosil qilishimiz mumkin. Ya'ni haza kitabun. Bu kitobdir. Gap tugadi. Endi shunday qilib boshqa so'zlarimizni ham takrorlab olamiz. Hada jamalun bu tuyadir. Hada mindilun bu dastro'molchadir. Hada mudarrisun bu o'qituvchidir. Hada dikun bu xo'rozdir. Keyingi gaplarimiz. Hada kalbun bu itdir. Hada qittun bu mushukdir.
هذا حمار بو إشاكتر هذا حسان بو أتر هذا ولد بو بولادر هذا تاجر بو سوداگردر هذا راجل بو إنساندر كشدر هذا طالب بو طلبدر هذا كرسي هذا كرسي بو كرسدر هذا قميص بو كويلكتر هذا طبيب بو شفاكاردر هذا نجم بو يلدزدر هذا قلم بو قلمدر هذا مكتب بو يوزوستولر هذا مفتاح بو كالتر هذا سرير بو كرافتر هذا بيت بو يدر هذا مسجد بو مسجدتر هذا باب بو إشكتر هذا كتاب بو كتابتر bu turdagi gaplarni so'roq gaplarga aylantirish uchun ya'ni bu nima deb so'rashimiz uchun quyidagi qurilmadan arab tilida foydalanamiz ya'ni ma hada ma hada bu nima degani bu nima deb so'ralsa javob berayotgan inson hada kitabun bu kitobdir deb javob beradi ya'ni savol berilishi ma hada javob berilishi hada kitabun tarzda bo'ladi keyingi holatda esa aynan o'zini bu kitobmi deb so'ramoqchi bo'lsak o'zbek tilida bilasiz mi so'roq yuklamasini qo'shamiz arab tilida bu vazifani a degan qo'shimcha ifodalaydi ya'ni a hada kitabun deb so'rasa bu kitobmi deb o'zbek tiliga tarjima qilinadi ya'ni hada kitabun bu kitobdir darakka a hada kitabun bu kitobmi so'roq gap ushbu turdagi savollarga javob berishda ha yoki yo'q deb javob berish afzalroq ya'ni na'am hada kitabun ha bu kitobdir ostiga chizgan so'zim arab tilida o'zbek tiliga tarjima qilganda ha deb tarjima qilinadi na'am ha na'am hada kitabun ha bu kitobdir yoki yo'q demoqchi bo'lsak la hada qalamun deb javob beramiz yo'q bu qalamdir tarzida javob berganmiz yaxshiroq shunday qilib bugungi mavzuyimiz o'z nihoyasiga yetdi uyga vazifa sifatida so'zlarni daftarga yozish va yodlash va hada olmoshi ishtirokida ularni yordamida darak va so'roq gaplar tuzish va ana o'sha savollarga javob berish topshirig'i beriladi agar qandaydir tushunmovchilik bo'lsa o'zimga murojaat qiling e'tiboringiz uchun rahmat